Ayiqchamiz, mana rasmda ayiqni ko'ryapsizmi, qizim? Mana yoningizda ham ayiqcha bor ekan, a? Endi shunda shu ayiqchada birinchi rangni, qanaqa rangni ko'ryapsiz? Inglizchada qanaqa rang bo'lardi? Yellow. Давай, ставь сюда. Нет, круглый же, да. Работай. Ikkala qo'limiz bilan ishlaymiz. Rasmga qarab, rasmni ichidagi narsalar bilan baytni to'ldiramiz. Qo'ying, qo'ying, to'g'ri qo'ydingiz, to'g'ri qo'ydingiz. Endi ikkinchisi qanaqa ekan? Молодец. Ana, bo'ling. Qo'ying. Ha. Uchinchisi qanaqa rang ekan? Синий. Qani синий? Да? Давай. Ay, молодец, Rayonaxon. Endi bag'da qanaqa ekan ikkinchi qatorda? Mana yerga qo'yaylik, Rayonaxon. Qo'y, menga qarama, rasmga qara, mana. Rasmga qarab qil. Rasmga qara, mana rasmni ushlab turaman senga. Endi o'rtasini topamiz. Qani? Oy, молодец, qo'ying. Aha, endi oxirini qo'yamiz. Qo'ying. Aha, молодец, qizim. Молодец, Rayonaxon. Endi uchinchi qatorni to'ldiring. Birinchisi nima ekan? Qanaqa ekan birinchisi, Rayonaxon? Yo'q, красный же. Молодец. Keyinchi? Keyin qanaqa ekan, Rayonaxon? Aha. Ikkinchisi, uchinchisi, mana ikkinchisini qo'ydik. Endi uchinchisini nimaga qo'yaylik, Rayonaxon? Voy, молодец, Rayonaxon, mendan bitta pechenka oladi, qizim. Ana, молодец, qizim. Tayoqchadan foydalanasiz. Ushlang qo'lingizga tayoqcha. Qarang. Qiting. Tishingizga ushlang. Rayona, sh. Kuchliroq juda. Sh qil. Yana. Молодец. Ber. Yaxshi. Endi, Rayonaxon, qarang, man sizga hozir kaltacha beramanda, dumaloqcha. Ana shu kaltachada, mana shu kaltachani ichida qarang, qanday o'rgataman sizga man hozir. Nima qilishingiz? Mana tilingiz borku, mana til borku, mana o'zimiz tilimizda. Mana shu kaltachada bunday qilib yuramiz. Хорошо, mana yerdan tiqamiz tilimizni, keyin bunday qilib aylantirib kelamiz. Bunday qilib qo'ying. Ikkala qo'lingizni oching, bunday oching. Teparoq ko'taring qo'lingizni, Rayonaxon. Yana teparoq. Mana stol tepasiga bunday qilib, endi aylantiring qo'lingizni. 1, 2, 3, 4, 5. Endi bu tomonga og'daramiz. Ha. Aylantiring. 1, 2, 3, 4, 5. Endi bunday qilamiz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, молодец, Rayonaxon. Zo'r ishladi. Desam, mana qaychichada bunday qilib, ana, op, kirib ketdi. Ha, ichiga kirib ketdi. Mana makka qo'yamiz pushti. Ko'k desam, mana oppa, ko'kni olasiz. Ranglarni bilasiz-a? Unda boshladik. Men ikkala qo'lingizni ushlang. Men sizga mana keng qilib yoyib beraman, qiynalmasligingiz uchun. Давай, ketdik. Oppoq. Oq rangni topamiz. Oppoq, qani oppoq? Bitta o'zini oling. Voy, молодец, bering mani qo'limga tashlang. Voy, ana bitta. Qop-qora. O'zini olishga harakat qiling. Ay, молодец. Yellow. Pink. Pink. Yo'q, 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 yo'q. Pink, pink. Qani pink? Red, u red, u red, pink. Ana, red. Black. Qora, qora, black. Yashil, yashil, yashil. Ay, молодец. Endi qaytishimizni qo'yamiz. Qani, qo'limizga hozir biz to'pcha olamiz. Ra'noxon, man sizga to'p beraman. Qarang, man sizga ko'rsataman. Siz ham.